avvalambor assalomu alaykum kanalimiz hurmatli tomoshabinlari sizlar bilan men har doimgidek ozodbek do'stlar sizlarni bu galgi yana bir yangi bir qavatli chiroyli uy proyektda ko'rib turganimdan bo'oyotda xursandman do'stlar mana shu uy proyektlarimizni ko'pchilik ko'rishi uchun layk tugmasini bosib do'stlaringizga ulashing kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqing shunda mana shunga o'xshash yangi chiroyli like ixcham uy proyektlaridan birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin uyimizni aylana ko'rinishini ko'rib o'tdingiz do'stlar bu galgi videomizda ham ko'rib turganingizdek bir qavatli ixcham uy proyektini birgalikda ko'rib o'tamiz har doimgidek sizlarga tashqi o'lchamlarini aytib o'tadigan bo'lsam uyimiz mana shu oldi tarafimizdan bor bo'yicha uzunligi 12 metr 60 santimetrni tashkil qiladi bu proyektimizda do'stlar betonimizni n o'lchamini eslatib o'tsam 40 santimetrga mo'ljallangan A yon bosh tarafimizda o'ng tarafimizda mana shu ko'rib turganingizdek old tarafimizga qaraganda o'ng tarafimizdan ko'rib turganingizdek uyimiz oldi tarafiga ayvonchamiz joylashtirilgan oldi ochiq yozgi kunlar o'tiradigan joy ana shuni qo'shmay uyimizni o'zini bu tarafdagi uyimizni o'zini qo'shadigan bo'lsak 9 metr 90 santimetrni tashkil qiladi oldi tarafimizdagi ayvonimizni ham qo'shadigan bo'lsak 12,5 metrni tashkil qiladi Mana. Ha, chap tarafimizdan esa bu tarafimizdan 11 metrni tashkil qiladi 11 metrga 12 metr 60 santimetr va 12,5 metrni tashkil qiladigan bir qavatli uy proyekt endi ichki xonalarni birgalikda ko'rib o'tsak ko'rib turganingizdek uyimizning o'rta qismida kirish holimiz joylashtirilgan kirish yo'lagimizga kirganimizda o'ng tarafimizda kohnixonamiz joylashtirilgan xonamizga ko'rib turganingizdek uyimizning ichki tarafidan kirsangiz ham bo'ladi и tashqi tarafimizdan ham kirsangiz bo'ladi xonamizning orqa tarafida mehmonxonamiz joylashtirilgan kirish <coughs> yo'lagimizga kirganimizda chap tarafimizda esa katta bir xonamiz bor unchalik katta emas lekin ana shu oldi tarafdagi xonamiz oilaviy o'tiradigan xonamiz va yotoqxona sifatida ham foydalanishingiz mumkin bo'ladi oilaviy o'tiradigan xonamizni orqa tarafida yuvinish xonamiz joylashtirilgan va uyimizni orqa tarafida yuvinish xonamizni orqa tarafida kattalar yotoqxonasi kattalar yotoqxonasi va mehmonxonamiz o'rta qismida bolalar yotoqxonasi joylashtirilgan endi birgalikda beton ko'rinishini ko'rib o'tamiz mana beton ko'rinishi betonimizni balandligi 60 sm ga mo'ljallangan 3-4 stupenga oshib uyingizning ichki qismiga kirishingiz mumkin har kim o'zining sharoitidan kelib chiqib beton quyishi mumkin bir xillar tagini podval qilib biru yigirma metr beton quyishi ham mumkin bo'ladi mana 12 ikki metr 60 santimetrga to'qqizu to'qson o'n metr va mana bu ayvonamiz 2 metr 60 santimetrni tashkil qiladi endi kirish holimizga kirganimizda koridorimizni eni 3 metrni tashkil qiladi eshik tarafimizda to'rt tarafimizdan yuvinish xonamiz bilan mehmonxonamiz oralig'i esa 4 metr 80 santimetr 380 yu xonasigacha bo'lgan uzunlik va yuvinish xonamizdan mana bu oilaviy o'tiradigan xonamizdan qayrilgan joyimizgacha bo'lgan uzunlik biru saksonni tashkil qiladi oilaviy o'tiradigan xonamizni ichki o'lchami to'rt metrga uchyu to'qson yuvinish xonasi ikkiga ikkiyu yigirma kattalar yotoqxonasi to'rt metrga uch yarim metr bolalar xonasi uchga uch yarim metr mehmonxonamiz eni to'rt metr uzunligi besh metr yigirma santimetrni tashkil qiladi kohniy xonamiz esa to'rt metrga uch yarim metr mana ko'rishingiz mumkin 260 oldi tarafimizdagi oldi ochiq ayvonimiz 260 ni tashkil qiladi devor kuня chiqqan joyi Mana o'lchamlarni yana bir bor ko'rib o'ting mana sekinlashtirib sizlarga taqdim etib boraman mana. ko'plab obunachilarimiz telegram manzilimga o'z iltimoslari bilan o'z murojaatlari bilan menga murojaat qilishyapti men imkon qadar vaqt topib iltimoslariga binoan tayyorlangan uy proektlarini taqdim etib boryapman kimgadir bu uy proyekti yoqadi kimdir mana shu uy proyektlardan so'raydi kimlardir kattaroq darvozaxonali ikki qavatli uy proyektlardan so'raydi birma bir iltimoslarni talablarni amalga oshirib boryapmiz xudo xohlasa mana shu uy proyektlarimiz sizlarga foydasi tegadi agar sizda ham murojaatlar bo'lsa telegram nomerimga yozib qo'yishingiz mumkin vaqt topib sizlarni ham iltimoslaringizni talablaringizni amalga oshiramiz telegram nomerimni opisiyadan olishingiz mumkin bo'ladi mana shu bilan qisqacha videomiz o'z nihoyasiga yetdi do'stlar kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling bizni kuzatishda davom eting bizdan uzoqlashmang e'tiboringiz uchun rahmat